Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari e'tiboringiz markazida. Janglar dunyosidagi bir-biridan qiziqarli, siz bilmagan ma'lumotlar bilan Sport Plus kanali. UFC tarixida eng ko'p shov-shuvlarga sabab bo'lgan jangchilar Conor McGregor va Xabib Nurmagomedov sanaladi. Ular nega bunchalik bir-birlarini yomon ko'rishlari haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Keling do'stlar, bugungi sondagi roligimizda Conor McGregor va Xabib Nurmagomedov nega bunchalik bir-birlarini yoqtirmasligining sabablarini ipidan ignasigacha siz azizlarga tushuntirib beraman va nega Xabib Qo'shma Shtatlar politsiyasi tomonidan qamab qo'yilganligini videomiz so'ngida bilib olasiz. Marhamat, tomosha qiling. Qadrli do'stlar, bugungi rolikni boshlashdan oldin agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Sport Plus oilasi a'zosiga aylangan har bir kishi biz uchun juda ham muhim. Bundan tashqari, mana shu videomiz tarqalishi, mehnatlarimiz besamar ketmasligi uchun pastga tushib, bir dona like bosib qo'ygan bo'lsangiz. Bugungi roligimizni boshladik. Xabib Nurmagomedov va Conor McGregor o'rtasidagi munosabatlar eslab qoling. Xabib Conordan uning dastxati qo'yilgan futbolkasini Twitterda 2014-yilning 10-sentyabr kuni so'ragan kundan boshlangan. Xabib Twitterda quyidagi gaplarni yozib qoldiradi. Hey Conor, men Las Vegasdaman. Bu yerga kelganingda kel tanishib olaylik. Menga bu futbolkangni berishingni xohlayman, deb post qoldiradi Twitterda Xabib Nurmagomedov. Bu tweetga darhol Conor javob qaytaradi va quyidagi gaplarni yozib qoldiradi. Kel, buni qilamiz. Ertaga Las Vegasga uchyapman. Meni qidirib top, birga mashq qilamiz, deb javob qaytaradi Conor. Bu suhbatdan ko'rinib turibdiki, Xabib Nurmagomedov Conor McGregorning fanati bo'lgan. Xabib Nurmagomedov va Conor McGregor o'rtasidagi kelishmovchiliklarning asl sababi, eslab qoling, asli kelib chiqishi rossiyalik bo'lgan Conorning yaqin do'sti va sparring partnyori Artyom Lobov sanaladi. Rossiyaning Nijniy Novgorod shahrida tavallud topgan hamda hozirgi kunda Irlandiya sharafini himoya qiluvchi Artyom Lobov bir necha bor hamyurti Xabib jarohatlar tufayli janglarni o'tkazib yuborganligini Xabibning qo'rqoqligi bilan izohlaydi. Qisqasi, hamyurti Xabibni qo'rqoqlikda ayblaydi. Endi voqealar rivojiga diqqat qiling. 2018-yilning 7-aprel sanasiga tashkillashtirilgan UFC 223ga tashrif buyurgan jangchilar orasida Xabib Nurmagomedov ham, Artyom Lobov ham, Lobovning yaqin do'sti Conor McGregor ham bo'lgan. UFC 223 press konferensiyasidan oldin Xabib Nurmagomedov mehmonxonada Artyom bilan yuzma-yuz gaplashib olish baxtiga muyassar bo'ladi. Xabib bilan yuzma-yuz bo'lgan Artyom Xabibni qo'rqoq degan og'zi qayerda ekanligini topa olmay qoladi. Xabib Nurmagomedov Artyomning bo'ynidan ushlab, boshqa u haqida ortiqcha gaplar gapirmasligini uqtiradi. Aynan mana shu hodisa barcha muammolarning sababchisi bo'ladi. Bu janjaldan xabar topgan Lobovning o'rtog'i Conor McGregor UFC 223 press konferensiyasi tugab bo'lgandan keyin Xabib joy olgan avtobusga taxminan 7-8 kishi bo'lib hujum qiladi. Bir kun oldin Xabibning oldida tilini yutib yuborgan Artyom yana baralla gapira boshlaydi. Xabib joylashgan avtobusda UFC 223da jang qilishi kerak bo'lgan jangchilar hamda muxbirlar bo'lishgan. Mana shu voqeadan keyin Xabib va Conor o'rtasida chinakam muammolar paydo bo'ladi. Endi bu muammolarni hal qilishning yagona kaliti ikkala jangchi uchun ham oktagon bo'lib qoladi. Va nihoyat 2018-yilning 6-oktyabr sanasida ikkala jangchi ham kletkada yolg'iz qolishadi. Bu jangda Xabib Nurmagomedov Conor McGregorga hech qanday imkon qoldirmaydi va uni 4-raundda bo'g'ish uslubi bilan mag'lubiyatga uchratadi. Mana shu jang boshlanganidan tokim jang tugaguniga qadar Conorning sparring partnyori Dylan Dennis Xabibning otasi Dina va oilasini juda yomon so'zlar bilan haqorat qiladi. Bu gaplarga chidab tura olmagan Xabib Conorni mag'lub etishi bilan og'zidagi kapasini chiqarib, Dylan Dennisga tomon uloqtiradi va oktagondan otilib chiqib, uni do'pposlay ketadi. Bu orada Xabibning jamoadoshlari, xususan Zubayra Tuxugov va Xabibning akasi Magomed Conorning burnini yerga ishqab qo'yishadi. Bu jang UFC tarixidagi eng tartibsiz jang bo'lgan. Bu janjallardan so'ng Xabib jamoasidan 3 kishi, xususan Xabib ham Qo'shma Shtatlar politsiyasi tomonidan qo'lga olinadi. To'lov pullari to'langandan so'ng Xabib va uning jamoadoshlari ozod qilinadi. Ma'lumot uchun, o'sha kechada Xabib oktagondan otilib chiqqanligi uchun 500 ming dollar miqdorida pul to'laydi.
Shu bilan hali-haligacha Konor Makgregor Habibni haqorat qilib keladi. Ammo 2018-yil 6-oktyabrdagi oktagon bizga kim kimligini ko'rsatib qo'ygan. Qadrli do'stlar, o'ylaymanki, bugungi roligimiz siz azizlarga manzur bo'ldi. Videoni oxirgacha ko'rganlarning barchasiga kattakon rahmat. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosib qo'ying. Sport Plus kanaldan uzoqlashmang. Xayr, sog' salomat bo'ling.